Ko'tdan tushgan po'q, блядь, без клизма, гандон. O'zing уровень lar bilan tortishgan, ебанашка. Onangni ko'tiga sikib turamanmi, yalab turasan, bolam, qo'yit qilma. Shiringizki, aytib kartangni tashlab yubor, нормальный roq pudra olasan, Gabrini ishlatib yuribsanmi? Ana мусор 20 mil, 30 mil Gabrini ishlatib yurasan, подводка ga ham puling yo'qmi deyman. Virtual qilamiz. Kartangni tashlab yubor, virtualdan pul tushmayaptimi, qizim? Tashlab yuboraman kartangga. Picha нормальный roq pudra mudra тоналка olasan. И labingga mana 3 mil pomadadan surtib yurganing shuni ko'rinib turibdi. Pul tashlab yuboraman, asalim. Нормальный roq olib ishlatasan. Picha odam bashar, ayol bashar bo'lib qolarmiding? Ana kalendek parikni ham to'g'irlab olarmiding? Kartangni tashlab yubor, bolam. Xayr ehsonlarga zo'rman daman. Onasi jalab, miyang sikishib qolyapti, qara tomirlar. Undan ko'ra qo'lingga picha нормальный roq telefon ol, kartangni tashlab yubor, bolam, aytdim-ku. Ovozlaring ham kelib kelmay qolyapti. O'zing o'zing miya создавать qilib baqirib yotibsan. Ovozing kelmayapti, qizim. Bir qo'lingga ham bir 2014-15-yildagi telefonlardan ishlatasanmi deyman-da. Uyingdagilardan yashirib turib Instagram ochib olib голубой ichasanmi deyman-da, чё-то. Ko'p xo'yit qilib yuboryapsan.